Hozirda ikkala tashkilot ham o'z ixtiyoridagi texnika va asbob-uskunalarini ko'chirishni boshlab yuborishdi. Faton konstruktorlik byurosining ismi sir qolishini istagan xodimi bu borada ozodlikka shularni aytdi. Это решение правительства. Я же не могу, как я буду обсуждать решение правительства? Я их должен выполнять, а не обсуждать. Я же не знаю, правительство решение приняло. Siz yaxshisi bu qarorni qabul qilgan vazirlar mahkamasiga murojaat qiling. Biz davlatga qarashni tashkilotimiz. Biz faqat buyruqni bajaramiz. Qarorni hukumat qabul qildi. Buni muhokama qilishga haqqimiz yo'q, dedi Faton konstruktorlik byurosi xodimi. Kvark ilmiy ishlab chiqarish majmuasining telefonlari aloqadan uzilgani bois ushbu tashkilot vakillari bilan bog'lanish imkoni bo'lmadi. Faton ochiq aksiyadorlik jamiyatining o'zini tanishtirmagan xodimi ikki korxonaning shirkatga qo'shilishi ortidagi sabablarni bunday izohladi. Bizga qo'shilayotgan sababi Ano institutni anaqasini rashirat qilyapti-yu, ano yonidagi institut bor-u, universitet. Vestminsterskiy universitetdi. Bizaga ular qo'shilib ketadi. A, uni joylarini Vestminster universitetiga joylari kerak bo'lgani uchun ularni bizaga qo'shib yuborishdi. Joy kerak bo'lgani birinchidan hozir o'qishga anaqa berilyapti-ku bizda, kengaytirilyapti o'qish anaqalari, nima deydi? O'tu Vestminsterskiy misol anaqa qilyapti. Toshkent markazida joylashgan Faton konstruktorlik byurosi va Kvark ilmiy ishlab chiqarish majmuasi shaharning algoritm dahasida joylashgan Faton ochiq aksiyadorlik jamiyatining ikkinchi binosiga ko'chirilyapti. Ular o'zi bizani filial bo'lgan, o'zini paytida bizani spesifika, bizani mahsulot ishlab chiqaradigan narsa. Biz ularni butun hamma potensialni olibiz, eksportlari bilan qanday ish ketayotgan bo'lsa xuddi shunday ish davom etaveradi. Fatonni nomida chiqadida и hammasi bizdan o'sha eksportda bor ularni boshqasi bor hammasi bizdan o'sha hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. И как юридический лицо chiqishgan hozir endi kiradi. O'sha o'zining ishini davom ettiruvchilari hammasi как положено davom etib ketaveradi. Faton konstruktorlik byurosining xodimiga ko'ra, dastlab ko'chish xarajatlari tashkilotning eskirgan jihozlarini sotish hisobidan qoplanishi aytilgan edi. Biroq keyinchalik texnik jihozlarni sotmaslikka qaror qilingan. Toshkent xalqaro Vestminster universitetining o'zini tanishtirmagan xodimasi Faton konstruktorlik byurosi va Kvark ilmiy ishlab chiqarish majmuasi binolari universitet tarkibiga o'tayotganini tasdiqladi. Mana shu binoda bittasida innovatsion center bo'ladi. Bittasida da pre-university kurs bor, o'sha kurslar bo'ladi. Nulivoy kurs universitetining nulivoy kursi. Nulivoy bu agar yaxshi bitirsa bolalar universitetga kiradi. Yana Mitrofanova anaqasi binosini tosh berishdi-ku, basseynni. O'shatda bo'ladi sportivniy center bilan yana yopiq basseyn bo'ladi. O'zbekiston Vazirlar Mahkamasining joriy yil 19-avgustdagi 236 sonli qaroriga ko'ra Faton va Kvark binolari hamda Mitrofanov nomidagi suv sport saroyi endilikda Toshkent xalqaro Vestminster universitetining bir qismi hisoblanadi. Bu binolar buzib tashlanmaydi, balki qayta ta'mir qilinishi aytilmoqda. Toshkent xalqaro Vestminster universiteti London Vestminster universiteti bilan hamkorlikda 1997-yil tashkil qilingan. Toshkentdagi ushbu universitetning xarakterli tomoni shundaki, universitet bitiruvchilariga diplom London Westminster universiteti tomonidan beriladi. Bu diplom nafaqat O'zbekistonda, balki xalqaro maydonda tan olinadi va talabalarga chet ellarda ishlash va o'qishni davom ettirish imkonini beradi. Universitet xodimlarining aksariyati Buyuk Britaniya, AQSh, Yevropa va dunyoning boshqa bir qancha davlatlardan kelgan mutaxassislardan iborat. Bugungi kunda Toshkent xalqaro Westminster universiteti O'zbekistondagi eng nufuzli oliy o'quv dargohlaridan biri hisoblanadi.